Bir xil payt yuguryapman, chiniqqanman-da o'zim. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Akam piyoda ketishyapti Toshkentgami, qayerga, so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Qalaysiz, yaxshimisiz, charchamayapsizmi, sog'ligingiz yaxshimi, so'rashingmi? Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Siz qayerga yo'l oldingiz, aka? Aka, Qo'qondan Toshkentga yo'l olganman. Xudo xolasa, yo'lda Necha kun ketyapmiz. bo'ldi chiqqaningizga? Bugun, Xudo xolasa, bir kun bo'ldi, aka. Bir kun. Bir kunda shu yerga yetib keldingizmi? Endi bir xil payt yuguryapman, chiniqqanman-da o'zim. Ha, yaxshi. Puldan qiyinchilik yo'qmi, qorin Yo'q, ochmasin? Aka, rahmat. Xudo xolasa. Bitta iltimos bor-da. Labay, aka. Yo'lingiz o'sha tomonga bo'lsa, olib keting, aka. Toshkentga bo'ldi, akajon. Olib keting, aka. Bo'ldi. Yo'q, kamerani o'chirib qo'ying, aka. Yo'q, Videoga qo'ymaymiz, chiqib qo'ymaymiz, qo'ymaysiz. Qo'ymaymiz. Yo'q, chiqing. Yuklaringizni orqaga tashlab oling. E? Bitta beri bormikan? Ani ichkaridagini ham yo'ldan oldimda, u ham Toshkentga ketyapti. Ya, aka, siz ham yo'lga chiqmadingizmi? Oyoq og'rib qoldimi? Ha, bo'pti, birga ketamiz. Як ду се чор мудом даҳони шумо.